Bir podsho payg'ambarga jahl qildi. Jannat, jannat deysan, man o'zim jannat quraman, o'zimni qo'limdan keladi jannat aytishim. Ta'riflab berding jannatni, o'sha jannatni man shu yer yuzida qilaman. O'zimga yarasha kuchim bor mani dedi. Kattadan katta bog'ni tanladi. Unga butun yer yuzidan har xil daraxtlarni, hatto buyruq berdi zo'rlab sutlarni, maylarni oqizib turishlikka ariqda. Har bir joylariga yoqutlar, endi qanday tavsif bo'lsa, butun podsholik xazinasini shu jannat qilaman deb shunga urishtirdida, ertaga jannat ochiladigan kuni otiga minib viqor bilan, mana hozir jannatimni hammang ko'rasan, o'zim mana o'sha yerda yashayman deyotganida, ozgina qolganda bir odam ot jilovini ushadi, hech kim boshqa odam uni ko'rmayapti. Kimsan, qoch dedi. Azroilman dedi. Jannatingni ko'rolmaysan. Umring tugadi. Tamomsan. Man shuncha yil qurdirdim, butun xazinamni ishlattirib, bir marta ko'rib keyin jonimni ol, yo'q. Shu otdan yerga tushasan, joning chiqadi. Shuncha xizmatkorlar u bu desin, ot o'zidan o'zi bir sakruvdi, otdan yiqildi, o'ldi, og'zidan qoni kelib. Banda, bunaqa podsholar ham ko'p o'tgan. Unaqa odamlar ham ko'p o'tgan, yig'ib, ota-onadan qizg'anib, bolalaridan qizg'anib, qo'shnisidan qizg'anib, okajonim ozroq yordam ber desa, bor yo'qol deb yordam bermay, o'sha topganlari boshiga balo bo'lib, o'zini joniga yetib, adoy tamom bo'lganlar qancha. Kimlarda pullari qolib ketib, ular tonib olib bermay ketganlar qancha. Qancha odam g'ururda yurib, oxir xor-zor bo'lib, oyoq ostilarida qolib ketganlari qancha. Qanchasi dini islomga til tegizib, shariatimizni o'zicha masxara qilib, o'zi xor-zor bo'lib masxara bo'lib ketganlar qancha.